Ladies and gentlemen, welcome to Mix Mobile Liga. Bugun sizlar bilan bozorda narxlari bir xil bo'layotgan ikki xil kasofat solishtiramiz. Jangimizni boshlaymiz. Go! Oktagonni chap tomonida iPhone 13 ochopat. Oktagonni o'ng tomonida S23 kasofat. Voy, itemganlar bir-birini rosa yomon ko'rar ekan. Bugun qonli jang ko'ramiz ekanda, qarab turish. Ikkosini displeylarini ko'rib chiqamiz. Samsung S23 da Dynamic AMOLED 120 Hz, iPhone 13 xoramida bo'lsa Super Retina OLED 60 Hz. Eng qizig'i, iPhone Samsungdan sotib olarkan displeyni. Samsung yomon ko'rasiz, lekin sotib olasiz, ha? Basharingizga oyog'im. Xullas kalom, displeylar jangida Samsung 1 ball oldi. Umumiy hisob 1-0. Akalar, telefonda RAMiga keladigan bo'lsak, mo itemganda 4 GB, mo xoramdan bo'lganda bo'lsa 8 GB. Samsung yana 1 ball oldi. Umumiy hisob 2-0. iPhone 13 ni batareykasi 3200 mAh, S23 niki bo'lsa 3900 mAh. Va uni ham. Lekin iPhone 13 ni batareykasi uzoqroqqa yetar ekan. Ikkosiga ham 1 balldan beramiz. Umumiy hisob 3-1. Qanaqangi protsessor ishlatasan, eshak miya? Meniki Bionic A15 chip. Wow! Senikichi? Meniki bo'lsa Snapdragon 8 Gen 2. Voy, itemganlar. Ikkosiga ham 1 balldan beramiz. Umumiy hisob 4-2. Telefonda kameralarga ham yetib keldik. iPhone 13 kamerasi 12 megapiksel, S23 niki bo'lsa 50 megapiksel. Lekin sifatga keladigan bo'lsak, iPhone 13 yorib qo'yadi. Buni ko'zi g'ilayroq. Shuning uchun 1 ballni iPhone 13 ga beramiz. Umumiy hisob 4-3. PUBG'da necha ochasan? Men 60 ochaman. Yo'q, men 90 ochaman. Voy, iflos, 1 ballni bunga berdik. Yig'lama, 60 ham ochasanmi, xurrami? Umumiy hisob 5-3. Samsung yutmoqda. Akalar, Antutu ballariga ham yetib keldik. iPhone 13 770 ming ball yig'ar ekan. S23 bo'lsa 1 million 200 ming ball yig'ar ekan. Umumiy hisob 6-3. Samsung S23 g'alaba qozondi. G'olibimizga kullerli kamar sovg'a qildik, jigarlar. Buni orqasi terlab ketar ekan, shuning uchun qizdirmay turadi. G'olibni tabriklashinglar mumkin. Ukam, senga ham sovg'amiz bor. Quruq ketmaysan. Mo power bank topib olasan-da, orqangga qo'yib olasan. Shunda ishlaring zo'r bo'lib ketadi. Akalar, agarda sizlarga faqat kamera uchun telefon kerak bo'lsa, iPhone 13 tavsiya qilaman. Kameradan tashqari любой narsa kerak bo'lsa, Samsung S23 tavsiya qilaman. Agarda sizlarga jinni игровой kamerafon telefonlar kerak bo'lsa, albatta Mix Mobile Telegram kanalini tavsiya qilaman. Bu kanaldan любой telefonlarni arzon narxlarga xarid qilishinglar mumkin. O'zim доставка qilib yetkazib beraman. Mix Mobile Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar.